Anvarga borib solamiz. Ya ya ya, siz eriysizmi? Mendan. Bo'ldi, bo'lmasam Anvardan qarzimni so'ramayman. So'ramang, kechib yuboring. Kechdim o'sha puldan, hala Madrid. Bo'lmasa. Anani boshidan. Otangga maladi. Toshbaqacham meni Donatello'yim, Mbappeni davri keldi. Boshqa hech kimni davri yo'q. Yamal. Mayli, bitta gol hech narsa qilmaydi. Bularni ham haqqi bor. Hozir yutamiz, o'sha gap g'alati ukaga solamiz. Lewandowski. Удар. Gol. Ha, qo'shni siqilmang, siqilmang. Hozir Real comeback qilib 3 uradi, biz ham 3 3 ta solamiz. Rafinha. Nima balo bo'ldi bu ahmoq? Bu toshbaqa bir baqqa ekan bu. Dada, mashinangizni yuvib qo'ydim. Men ham ko'ray endi. Ya qo'shni o'g'li ustidan kulyaptimi? Nimaga? San otangni o'g'li bo'lib turib, san buni Ha, qo'shni bo'ldi, bo'ldi. Bu yoshlar hali bilmaydi qaysi komandaga balik qilish. Keling qo'shni o'tiring. Bo'ldi, asabiylashmang. Manga qara. Sen o kuni nimaga chekuvding?